Assalomu alaykum qadrli do'stlar, aziz futbol muxlislari. Super Liga bahslaridan translyatsiyalarimiz davom etadi. Bizning diqqatimiz markazda Qarshi shahridagi o'yingoh va bu yerda bugun Nasaf jamoasi 7-chi turni yakunlab beradigan bahsda o'z uyida Olimpikni qabul qiladi. Qiziqarli uchrashuv bizni oldinda kutmoqda va ushbu o'yin start oldi. Nasaf vakillari hozir mezbonlar markazdan oldinga boryapti. Zarba ham yo'llandi, darvozabondan seyf amalga oshirgandi. Zarbani ham o'zi berishga qaror qildi. Shukron Ali Buxoro Neftchi 2-2 burchak zarbasini ko'rib olamiz. Yuqoridan hozir mana bu hujumdan keyin Jaloliddinov kirib boryapti jarima maydoni ichiga. Uzatmani ham amalga oshirib berdi va penaltiga ishora qilmoqda uchrashuv bosh hakami Shavkat Nasibullayev. Namoyish etib beriladi. Aniqroq fikr bildirishimiz uchun chiziq tashqarisida emasmidi qoidabuzarlik, mana shu muhim jihat. Mana bu yerdan yanada aniqroq ko'rib olishimiz mumkin. Ha, chiziq tashqarisida bo'ldi kontakt. Husniddin Aliqulov bizga hakamning qarori hozir. Takror ko'rdik. Ha, hakam qaror qabul qilgan jarima maydon tashqarisidan. Ko'ramiz kim zarba yo'llaydi. Shoshmayapti Jaloliddinov, shoshmayapti. Endi zarba yo'lladi. Jolli devordan qaytdi. Ikkinchi urinish ham qaytarilmoqda. Uchinchisi bo'ladimi? Yo'q. Hujumda faul ishlatdi bu yerda darda. To'pga birinchi bo'lib yetib keldi Bahrom. Mana bu yerda esa qoida buzarlik. Sariq kartochkasi ham bor. Abdurahimov. Mana nega sariq kartochka ko'rsatildi degan savolga javob. Shu yerda yuqoridan uzatma. Mazgavoy standartni muvaffaqiyatli ijro eta olmadi. Nasaf tushunib turibdi. Bukmuxtorov ajoyib uzatmani amalga oshirib berdi. Mamasiddiqov zarba yo'llaydimi? Yo'q. Bahrom Abdurahimov yetib keldi. Nasaf vakillari markazga qadar yurishdi. Mazgavoy zarba yo'lladi. Himoyachilardan qaytmoqda Abdurahimov. Yana Akmalning o'ziga bu safargi zarba. Yuqoridan uzatma. Kor hujumlar tashkil etayotgandi. Bu qadar yuqoriga ko'tara olmadi to'pni jalgan. 2 daqiqa vaqt qo'shib berildi birinchi bo'limga. Nasrullayev yuqoridan uzatma amalga oshirib beryapti. Xavfli vaziyat, hisob ochildi. Nasaf vakillari hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqada raqib darvozasini ishg'ol etishmoqda. Husniddin Aliqulov, u ikkinchi qavatda eng xavfli o'yinchilardan biri Superligamizda. Ajoyib tarzda hozir hujum tash. Juda qimmatga tushadi. Nasrullayevdan uzatma. Reja bo'yicha Odilbek Abdumajidov qo'riqlash kerak edi. 4-chi raqamlilar to'qnashuvida qizil libosda harakat qilayotgan futbolchi g'olib chiqdi. Ikkinchi taym start oldi. Keling, jamoalar tarkibini dastlab eslab olamiz. Nasaf darvozani Abduvohid Ne'matov qo'riqlayapti 35-chi raqamda. Maydondagi o'yinchilar 2 Alibek Davronov, 5 Mudora Behzod Shamsiyev. Uchrashuvni hozir Li Makros tezkorlik bilan oldinga tashlangandi. Majbur bo'ldi unga nisbatan qoida buzishga. Shahzod Toirov va sariq kartochkasini ham olyapti. Birinchi bo'limda bitta ishlayapti. Zaxira hakami Jahongir Noraliyev. Nazoratchi Alim yakunida ko'rsatdi bu jihatni. Yuqoridan uzatma himoyachilar qaytarishdi. Oybek Bozorov o'ng qanotda variant bor, yetkazib berildi. Mannonov nima o'ylab topadi? Jorabek yana Bozorovning o'ziga. Oybek to'pni uzoqlashtirib yubordi. Olimpikni esa ko'ryapmiz. Pozitsion hujumlarda u qadar maromiga yetkazib yakun. Hozir mana bu zarbaga e'tibor qarating. Juda uzoq masofadan Nasaf bunday deb qolganda Abdumajidov takroran ko'rishimiz mumkin. O'tkir burchakni ko'zlaganda birozgina aniqlik bizni super goldan ajratib qoldi. Endi balkim Ne'matov qutqarar. Oldida yetarlicha joy bor.
Jarima maydoni ichiga hamsheriklar yetib kelishyapti. Ortga uzatma amalga oshirib berdi Mazgavoy, nima o'ylab topadi. Yana orqaroqqa Abdurrahimov chap qanotga ko'chiryapti hujumni Nasrullayev. Sherzod kirib bordi, uzatma amalga oshirdi. Zarba ham yo'llanyapti Mazgavoy, lekin darvoza sari emas. Mana bu yerda Lima Cruz o'tkazib berdi to'pni Oybek Bozorov jarima maydoni ichiga yorib kiryapti. Zarba yo'lladi, darvozabon qaytardi. Ikkinchi urinish bo'ladi. Oybek ortga pas, Nasrullayev o'zi zarba yo'lladi va qanday zarba! To'sindan qaytyapti. 3-chi urinish bu safar himoyachilar qaytarishdi. Nasaf to'xtamoqchi emas. Abdurrahimov, Bahrom uzatma amalga oshiryapti. Zarba yo'llandi, noaniq. Mana o'sha hujum. Shukron Yo'ldoshev 1-chi urinishda qaytardi. 2-sida to'sin qaytardi to'pni, 3-sida himoyachilar. Mana bu zarba esa o'zi Nasrullayev uzatma, himoyachilar qaytarishdi. Yuqoridan to'p yetkazib berilyapti. Hammadan o'tib ketdi. Maydonda qandaydir tortishuv bizga namoyish etilgan yo'q. Mana endi ko'rib olishimiz mumkin. Hozir anchadan beri Lima Cruz hamda Behzod Shamsiyevlar mana shunday to'qnashuv ishtirok etishyapti. Har bir 2-2 burchak zarbalari bo'yicha hisob. Yuqoridan xavfli zarba, darvozabon to'pni qaytaryapti. Navbatdagi urinish ham bo'ladi va bu safar himoyachilar takroran ko'raylik-a. Ruslanbek Jiyanovning zarbasini Nematov qaytardi. 2-chi urinish Ibrohimov ijrosida va bu yerda Alibek Davronov hisobidagi natijalarni qayd etyapti. Ikkitasida yutqazdi, ikkitasida g'alaba qozondi. Yuqoridan uzatma zarba 2-0. Yana Aliqulov. Husniddin Aliqulov to'p urarlar poygasiga kirib olyapti. Mana bu vaziyat ham shunday bo'lgan, lekin bu yil yuqori cho'qqiga chiqyapti uning mana shu jihati. E'tibor qarating. Kerakli joyni tanladi. Yana 4-chi raqamlilar to'qnashuvi. Yana Abdumajidov kech qolyapti raqibni qo'riqlashga. Q0. Biroz avval aytgandim, qanot juda faol Olimpikda. Negadir bugun Shamsiyev oldinga borish bobida avvalgidek o'yin ko'rsatmayapti. Sarkarshkasini oladi Siddiqov. To'xtash kerak endi, bu kayfiyatda davom etib bo'lmaydi. Mirsaidov bilan to'qnashuvda ishtirok etdi. Bizda Ibrohimov uzatma amalga oshirilyapti, o'tib ketdi. Shamsiyev zarba berish uchun qulay holatga chiqib bora olmadi, vaholanki unda bo'shliq bor edi. Qiziq holat, hozir e'tiroz bo'lyaptimi? Ha, yo'q, yo'q. Uzr so'ragani borganda Abdurov Boriyev. Ko'rib olishimiz mumkin o'sha holatni. Tezlik bilan oldinga tashlangan Alibek Davronovning. Odilov Alisherning o'ziga qaytarib berildi. Odilov jarima maydoni ichiga kirdi. Zarba yo'llashi mumkin edi, lekin himoyachilar allaqachon yo'lni yopishdi. Endi yuqoridan uzatma Nematov mushlari bilan urib yubordi. Zarbaga aylanib ketdi mana bu holat. Darvozabon qo'lidan chiqarib yubordi. Hakam ham ruxsat berdi. Yuqoridan himoyachilar o'tkazib yuborishdi. G'aybullayev to'pni yuqoriga tepdi. Hozir Nasaf vakillari navbatdagi hujum uchun oldinga tashlanyapti. Nasrullayev kirib bordi, zarba yo'lladi, noaniq. Daqiqa bilan yopiladi. Mana o'sha uzatma. Mana bu yerda xavfli o'yin Olimpik vakili tomonidan darhol kartochkasiga murojaat qilyapti Nasibullayev. Ko'ramiz qaysi rangda qizil. O'zi bu tur qizil kartochkalarsiz o'yin bo'lmayapti. Yana boshga hattoki zarba ham berib yuborgandi bu yerda Doirov. Hozirgina maydonga tushgan Nurullayev kurashda ishtirok etdi.
Yukarıdan top yetkazib berildi. 3-chi gol ham bosh bilan urilmoqdan nasafdi ammo jamoasi tomonidan. Alibek Davronov bugun himoyachilar. Bugun mudofa vakillari nasafning barcha gollariga mualliflik qilishmoqda. Dars o'tib berdi juda ko'plab jamoalarga, xususan Olimpikka. Alibek Davronov. Bugungi uchrashuvlar yirik hisoblar bilan tugaydi. Yuqoridan yetkazib berildi. Bu safar himoyachilar qaytaryapti. Abdurauf Boriyev bilan o'ynadi, markazda yaxshi o'ynayapti. Siddiqov hamon hanuz charchagani yo'q, Javohir va bo'ldi. Hakam aynan shu pallada uchrashuvga yakun yasab bermoqda. Nasaf yirik hisobda 3-0 hisobi bilan g'alaba qozonyapti. O'tgan mavsumdagi o'yinlar uchun revansh oldi bugun